Assalomu alaykum. Bugungi mavzumiz qorin churralari va uning asoratlariga bag'ishlanadi. Tarixga e'tibor beradigan bo'lsak, Klavdiy Galen o'z davrining yetuk jarrohlari va olimi bo'lib, u 14-asrda o'sha eksperimental xirurgiyaga asos soladi va eksperimental xirurgiya qo'lyozmalarida churralar to'g'risida bir qancha ma'lumotlarni keltirib o'tadi. Va u shunday degan edi: men o'z faoliyatim davomida ko'plab anatomiya fanini o'zlashtirmagan jarrohlarni qo'lidan yetaklab yurishimga to'g'ri keldi. Bu nimadan dalolat beradi? Demak, har bir inson organizmida o'tkaziladigan jarrohlik amaliyoti shu sohani, anatomiyasini bilishni, yaxshi bilishni talab qiladi. Cornelius Celsus 1-asrda yashab o'tgan olim bo'lib, u birinchilardan bo'lib tibbiyotda gernios atamasini kirgizgan edi. Gernios atamasi tarjima qilganda churra ma'nosini beradi. Umuman olganda churralar fanini o'rganuvchi fan gerniologiya deb aytiladi. Undan tashqari Cornelius Celsus o'sha davrda chov yorg'oq churralarini tuxum istisqosidan farqlash uchun noinvaziv oddiy differensial diagnostikaning transluminal tekshiruv usulini qo'llagan edi. Bu usul hozirgi kunga qadar o'z qimmatini yo'qotmagan. Gerniologiya tarixiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, qadimda churralarni maksimal konservativ yo'llar bilan to'g'irlashga harakat qilishgan. Tasvirda ko'rib turganingizdek, tabiblar qo'l yordamida mavjud bo'lgan churralarni ichkariga kirgizib yuborib, bandajlar taqib yurishni tavsiya berishgan. Antiseptika davrigacha churra kesish operatsiyalari mahalliy yoki umumiy og'riqsizlantirishsiz yo'llari bilan bajarilgan va bu davrda o'sha istirobga solib, qiynoqqa solib bajarilganligi uchun bu tabiblarni qadimda tajovuzkor tabiblar yoki tajovuzkor churra kesuvchilar deb atashgan. Churralar doim konservativ yo'llar bilan davolashga harakat qilishgan. Nima uchun o'sha davrda o'lim ko'rsatkichi yuqori bo'lgan? Chunki o'sha davr tabiblarining fikriga ko'ra, bo'rtma, ya'ni yoki churra paydo bo'lgan soha kesib olib tashlanishi kerak deb aytishgan. Bunday kesib olib tashlanganda, agar churra mahsuloti a'zolardan tashkil topadigan bo'lsa, uni kesib olib tashlash oqibatida ularning faoliyatining buzilishi yoki qorin bo'shlig'ida keyingi paydo bo'luvchi asoratlarning ko'pligi o'lim darajasini yuqoriligiga sabab bo'lgan ekan. Teodor Dilrot 1829-1894 yillar faoliyat ko'rsatgan buyuk xirurg, olim, professor bo'lib, u o'z davrida xirurgiyaning gerniologiya sohasi bilan ham shug'ullangan bo'lib, u shunday g'oyani aytib o'tgan edi: agar fasiya yoki payga o'xshash mustahkam sun'iy to'qima yaratish imkoniyati bo'lganida edi, churralarni radikal davolash muammolari hal bo'lar edi. Nima uchun bu bunday degan edi? Oddiy churra darvozasi kichkina bo'lgan churralar atrof to'qimani ketirib tikish bilan bartaraf etilgan. Churra darvozasi juda ham katta bo'lgan holatlarda esa atrof to'qimalarni keltirib tikish amaliyotdan keyingi davrda bemorlarda nafas olishda yoki bo'lmasam boshqa faoliyatlarni bajarishda qorinda xalaqit berishini kuzatgan yoki kompartment sindromlarini kuzatganligi uchun bildirayotgan edi. Agar shu fasiya yoki aponeuroz o'rnini bosa oladigan to'qima bo'lganda bu muammolarni hal qilgan bo'lar edik. Va u Dilrot o'sha davrni o'zida hozirgi gerniologiyaning standartlarini bizga belgilab bergan. Hozirgi kunda o'sha Dilrot aytib o'tgan fasiya yoki aponeuroz o'rnini bosuvchi allaparatezlar bu muammolarni hal qilishda bizga qo'l keldi. Qorin churrasi unga ta'rif beradigan bo'lsak, qorin bo'shlig'idan ichki a'zolarni qorin devoridagi tabiiy yoki sun'iy teshiklar orqali uning tashqariga,
teri teras yog qavatiga qorin parda bilan birga chiqib qolishiga aytiladi. Tabiiy yoki qanday sun'iy teshiklar mavjud. Demak, inson organizmida tabiiy teshiklar bu kuchsiz sohalar deb aytamiz. Bu kindik, yoki chov sohasi, son sohasi, ichki a'zolarda diafragmada mavjud teshiklar bo'lib, bular o'sha tabiiy teshiklar deb aytadigan bo'lsa, sun'iy teshiklar bular hayot davomida ortirilgan, o'tkazilgan amaliyotlar, olingan travmalar oqibatida paydo bo'lgan qorin devordagi teshiklarni nazarda tutiladi. Nima uchun aynan qorin parda bilan deb aytamiz? Agar ba'zi bir travmalarda yoki ochiq jarohatlar ichki a'zolarni tashqariga chiqib qolishini biz eventratsiya deymiz. Demak, qorin parda bo'lgandagina chura deb aytilar ekan. Churani quyidagi elementlari mavjud ekan. Churani elementlari. Demak, chura bo'lishi tashxis qo'yilish uchun uning albatta elementlari bo'lishi kerak. Chura darvozasi. Chura darvozasi bu o'sha chura chiqqan joydagi mushak aponevroz qavat tashkil qiladi chura darvozasini. Churaning mahsuloti yoki chura tarkibi bu o'sha ichki a'zolarning bir qismi, ingichka ichak ko'pchilik holatlarda charbining bir qismi o'sha chura qopi mahsulotini tashkil qilsa, boshqa holatlarda o'sha mobil bo'lmagan a'zolar tashkil qilishi mumkin. Undan tashqari chura qopi, ya'ni o'sha parietal varaq bu chura qopini tashkil qiladi. Mana shu chura elementlari bo'lgandagina biz chura deb tashxis qo'yishimiz mumkin bo'lar ekan. Oldingi slaydda aytib o'tganimizdek, ko'pincha chura qopining mahsulotlari bu mobil a'zolar bo'lib, ba'zi holatlarda mobil bo'lmagan harakatsiz a'zolar ham chura qopini tashkil qilar ekan. Mana bu tasvirda biz o'sha to'g'ri yo'g'on ichakning kurchak qismi va chuvalchak qismi o'simtani chura mahsulotini tashkil qilganini ko'rishimiz mumkin. Ba'zi holatlarda chambar ichakning boshqa qismlari va sidik qopi ham chura mahsulotini tashkil qilar ekan va bular sirpanuvchi churalar deb aytiladi. Deylik, sidik qopi to'lganda chura paydo bo'ladi, sidik qopi bo'shaganda esa churaning yo'qolib qolishini kuzatishimiz mumkin. Chov churalarda ko'pincha bular o'sha sirpanuvchi churalarga misol bo'la olar ekan. Statistik ma'lumotlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, churalarni uchrash darajasi, demak, quyidagicha kuzatilgan. 1 yoshgacha bo'lgan bolalarda churalar yuqoriligi. Bular aynan o'sha tug'ma churalarning ko'pligi bilan nazar tutilyapti. Bundan tashqari 30-40 yoshdagi bemorlarda bular aynan shu davrda yuklamalarning, fizik yuklamalarning yuqoriligi bilan o'sha 30-40 yoshda ko'payishi kuzatiladi. Bundan tashqari keksalarda ko'pligini biz asoslab beramiz. Aynan yoshi katta bo'lgan sari o'sha qon aylanish tizimidagi muammolar, o'sha aponevroz qavatining qon aylanishining buzilishi va ularda gipoksiya hisobidan atrofiyasining kuzatilishi va bu joylarda churalar kelib chiqishining ko'pligini kuzatish mumkin bo'ladi. Churalarning turlariga e'tibor beradigan bo'lsak, o'sha qayerda ko'p uchrashiga qarab, aynan chov churalari umumiy churalar miqdoridagi ulushi 60%dan yuqoriligi aniqlangan. Churalar kelib chiqishi sabablari demak ikkiga bo'lib o'rganilar ekan. Mahalliy va umumiy chura sabablari bor kelib chiqishi bo'yicha. Mahalliy sabablar bular o'sha sohadagi anatomik tuzilishni o'ziga xos. Deylik, o'sha kindik sohasidagi mushaklarning yo'qligi kindik halqasidagi kindik churalariga yoki bo'lmasam chov kanalining mavjudligi chov halqalarining bular chov churalariga olib kelishiga mahalliy sabab yoki bo'lmasam oq chiziqdagi o'sha mushak qavatining yo'qligi faqat aponevrozdan iboratligi o'sha oq chiziqda churalarni paydo bo'lishiga mahalliy omil bo'lib hisoblansa umumiy sabablar ikkiga olib keluvchi va moyillik omillariga bo'lib o'rganilar ekan. Churaga olib keladigan quyidagi omillar. Umuman olganda churra bo'lishi uchun qorin ichki bosimi oshishi kerak. Qorin ichki bosimini oshishiga bir necha holatlar sabab bo'lishi mumkin. Bu qabziyat. Deylik, bemor doim ichqotgan, doim kuchanadi. Mana shu hisobdan churra paydo bo'lishi mumkin. Yoki nafas tizimidagi kasalliklar, sil kasalligi, surunkali bronxit, ko'k yo'tal, bular o'sha
kuchanib yo'talish, doimiy silkinib yo'talish hisobidan shu qorin ichki bosimini oshishi nafaqat tashqi balki o'sha ichki churalar paydo bo'lishiga ham sabab bo'lishi mumkin. Og'ir jismoniy mehnat bu ham o'sha kuchanishga, qorin ol devoriga yuklamaning ko'payishiga sababchi bo'lar ekan. Chunki og'ir tug'ilishlar yoki homilaning vaznining kattaligi ham qorin boshqa a'zolarining surilishi va bosimni oshishiga sabab bo'ladi. Urologik muammolar erkaklardagi prostata bezadinoma strukturasi uretralarni bu CD chiqarishdagi qiyinchiliklar va qorin bosimini yuqori bo'lishi bu yerda ham churalarga olib kelishi mumkin bo'lar ekan. Chura kelib chiqishiga moyillik qiluvchi quyidagi omillar mavjud. Demak, nasliy moyillik, demak, ota-onasidagi qarindosh yaqin qarindoshlarda churalar bo'lishi bu keyingi o'sha bemorda ham kuzatilishi o'sha genetik omillar hisobidan deb aytishimiz mumkin. Yoshga bog'liq holatda biz aytib o'tgandek bolalar va keksalar. Aynan bu yoshda mushak aponevroz qavatining kuchsizligi yoki atrofiyasi bular churalarga kelib chiqishiga moyillik qiluvchi omillar bo'lib hisoblanadi. Jinsga bog'liq holat. Ayollarda demak chanoqning kengligi hisobidan son churalarining ko'proq uchrashi kuzatildi. Erkaklarda chov kanalining kengligi hisobidan chov churalarining uchrash darajasi yuqoriligi kuzatildi. Tana tuzilishidagi o'ziga xos o'sha kuchlik parhezlar yoki bo'lmasam kasalliklar qaysiki bemorni tez ozishiga olib keladi. O'sma kasallik, sistemali kasalliklar bular bemorni tez muddatda ozish hisobidan o'sha aponevroz qavatining bo'shashib qolishiga atrofiya hisobidan churalar kelib chiqishiga sabab bo'lar ekan. Tez-tez tug'ruqlar. Odatda ginekologlarimiz tomonidan ayollarga buyuriladi homiladorlikdagi o'rtasidagi tanaffus 3 yildan yuqori bo'lishi. Bu qoidalarga rioya qilmaydigan ayollarda o'sha tez qorin ol devori to'qimalarining kengayib tez muddatda qisqarish hisobidan bo'shashib qolishi va churalar paydo bo'lishiga yoki diastazlar paydo bo'lishiga sababchi bo'lar ekan. Bundan tashqari qorin ol devoridagi travmalar, ochiq jarohatlar bu chandiqlanishi keyinchalik butunligini buzilishi hisobidan keyinchalik churalar paydo bo'lishiga sharoit yoki nerv falajligi ham bu mushaklarni bo'shashib qolishi va prolapsiga keyinchalik chura paydo bo'lishiga sababchi bo'lishi mumkin ekan. Churalar quyidagicha tasniflanadi. Bu umumiy tasnif, biz slaydlarda alohida patologiyalar bo'yicha tasniflarni berib o'tamiz. Umumiy tasnifga ko'ra churalar tashqi va ichki churalarga farqlanadi. Tashqi deganimizda, demak, o'sha teri terosti yog' qavatiga qorin ol devoridan ichak a'zolari qorin a'zolarini chiqib qolish. Ichki churalar bular a'zolarni bir sohadan ikkinchi sohaga, deylik, qorin bo'shlig'idan pleura bo'shlig'iga, diafragma devoridagi muammolar, o'sha diafragmadagi tabiiy teshiklar yoki orttirilgan o'sha travmalar oqibatidagi yirtilishlar, defektlar qorin bo'shlig'i a'zolari, oshqozon, ichaklar, charvilar, boshqa a'zolarni pleura bo'shlig'iga chiqib qolishi bular ichki churalarga misol bo'la oladi. Kelib chiqishi bo'yicha tug'ma va orttirilgan churalar farqlanadi. Tug'ma churalar bular o'sha homilalar rivojlanish davridagi yetishmovchiliklar hisobidan bo'ladigan bo'lsa, orttirilgan bu hayot davomida biz yuqorida aytib o'tgan yetiribchi chiqaruvchi omillar mahalliy yoki bo'lmasam moyilliklar hisobidan kelib chiqar ekan. Anatomik joylashuvi bo'yicha qaysi sohada joylashgan bo'lsa, shu soha nomi bilan chura nomlanadi. Deylik, chov sohasida bo'lsa, chov churasi. Kindik sohasida kindik, son sohasida paydo bo'ladigan son kanalda bu son churalar. Qaysi a'zoda, qaysi sohada bo'lsa, shu nom bilan aytilar ekan. Klinik kechishi bo'yicha asoratlangan yoki asoratlanmagan ichkariga to'g'rilanib turuvchi churalardan churalar farqlanadi. Asoratlar to'g'risida keyingi slaydlarda berib o'tamiz. Bu to'g'rilanmasligi, qisilishi, yallig'lanish va koprostaz asoratlari. Subyektiv belgilariga e'tibor beradigan bo'lsak, bemorda o'sha vertikal holatda yoki bosim yuklamalar bo'lganda shu sohada, chura sohasida bo'rtma paydo bo'lishi. Bo'shashganda, yotganda bu sohadagi bo'rtmaning yo'qolishini
yo'qolishi bilan namoyon bo'ladi. Shunga qarab birlamchi belgilarni biz aniqlaymiz. Bundan tashqari bemorlarda shu sohada yengil diskomfort yoki og'riqlar ishqalanishi hisobida yoki bo'lmasa agar chura mahsulotni ichak tashkil qiladigan bo'lsa qorinda dam bo'lishi, hazm holatidagi buzilishlar bilan belgilar subyektiv belgilar namoyon bo'lar ekan. Churani tekshirishni o'sha maxsus usullaridan biri bu o'sha amaliy ko'nikmalardan biri bu o'sha yo'tal turtkisi simptomini aniqlash. Yo'tal turtkisi simptomini qanday aniqlaymiz? Bemorni yotqizgan holatda, orqaga yotqizgan holatda bemorda o'sha chura sohasiga barmoqni yoki kaftni chura darvozasiga aniqlamoqchi bo'lgan sohamizdagi chura darvozasiga qo'yib, bemordan yo'talishni so'raymiz. Bemor yo'talganda darvoza keng bo'ladigan bo'lsa, qo'lga ichki a'zolarni birdaniga bosim otish hisobida qo'lga kelib yoki kaftga yoki barmoqga urilishini sezamiz. Agar uriladigan bo'lsa, demak, chura bor, chura asoratlanmagan yo'tal turtkisi simptomini biz musbat deb baholaymiz. Asoratlangan holatlarda yo'tal turtkisi simptomini aniqlash imkoniyati bo'lmaydi, bunda manfiy deb aytishimiz mumkin bo'ladi. Diagnostikasi. Demak, diagnostikasi umumiy klinik tekshiruvlar yoki yig'ilgan anamnez tashxis qo'yishga sababchi bo'ladi yoki subyektiv belgilar bemorni tekshirganda palpatsiya, perkussiya usullari. Undan tashqari maxsus tekshiruv usullari bular ultratovush va instrumental tekshiruvlar aniqroq. Ultratovush tekshiruvi bizga o'sha chura qopini mahsulotini aniqlashga imkoniyat beradi. Chura qopini mahsuloti ichak yoki charva ekanligidan dalolat. Bunda tashqari differensial tashxis qo'yishda aniqlik kiritishda yordam beradi. Va o'sha chov churalarida qishiq yoki to'g'ri chov churalarini qaysi teshikdan chiqqanligini aniqlash ultratovush yordam berishi mumkin. Asoratlarda esa ultratovush tekshiruvi mahsulotni o'sha ichak tashkil qiladigan bo'lsa, mayatning simon harakatini aniqlashda ultratovush tekshiruvi bizga qo'l keladi. Rentgen tekshiruvi ham ko'pchilik holatlarda asoratlangan churalarda qisilish, ichak tutilish bor yo'qligini aniqlash uchun ko'proq ishlatiladi. Bundan asosiy ma'lumot bu multislice kompyuter tomografiya tekshiruvlarida aniqlanadi. Bunda o'sha ayniqsa vazni yuqori semiz bemorlarda yog' terosti yog' qavatining yuqoriligi, qalinligi munosabati bilan qo'l orqali barmoqlar orqali chura darvozasini aniqlash imkoniyati yoki joylashgan joyni aniqlash imkoniyati bo'lmaganda multislice kompyuter tekshiruvi juda ham qo'l keladi va aniq bizga ma'lumot bera oladi. Yosh yigitlarda, yosh erkaklarda biz dupleks tekshiruvini, standart tekshiruvini tavsiya qilamiz, chunki o'sha churani churada chov churasida vena yoki testikulyar vena yoki arteriyalar faoliyati qanday, unga nisbatan chov chura qopi qanday joylashganligini aniqlashda biz dupleks tekshiruvlardan foydalanamiz. Churani davolashda albatta xirurgik davo tavsiya etiladi. Chura borki uni davolashning yagona yo'li xirurgik yo'l, ya'ni plastika qilish. Lekin konservativ yo'llar ham bizga qo'l kelishi mumkin. Qachon? Chaqaloqlarda 3-5 yoshgacha bo'lgan davrda konservativ yo'l yoki bandaj taqib yurish bolaga tavsiya etiladi. Chunki yosh bolalarda ko'proq o'sha kindik chov churalari, tutilmoq yoki shortilgan chov churalari kuzatiladi. Bu 3-5 yoshgacha mushak aponeuroz qavatining o'sishi, mustahkamlanishi hisobidan darvozani bartaraf bo'lishi yoki yopilib ketilishini kuzatish mumkin. Shuning uchun bu bemorlarda travmadan xoli holatda ortiqcha travma yetkazmaslik uchun konservativ yo'lni tavsiya qilinar ekan. Agar shu davrda asoratlar kuzatiladigan bo'lsa, deylik qisilish kuzatiladigan bo'lsa, unda albatta shoshilinch jarrohlik amaliyoti bajarilishi shart ekan. Undan tashqari kattalarda o'sha jarrohlik amaliyotiga qarshi ko'rsatmalar yoki yondosh kasalliklarning dekompensatsiya bosqichlari, deylik qandli diabet dekompensatsiya bosqichi yoki bo'lmasam erta davrdagi o'tkazilgan infarkt miokard, o'tkir miokard infarkti, bosh miya qonlanishining o'tkir buzilishi, sistemali kasalliklarning o'tkir davri va shunga o'xshash boshqa bir kasalliklarning o'tkir davrlari jarrohlik amaliyoti o'tkir davrlarda jarrohlik amaliyotini o'tkazish bemor ahvolini yanada og'irlashtirishi mumkin va bularga biz
konservativ davoni tavsiya etamiz. Bu vaqtinchalik yoki masalan kutish taktikasi deb aytiladi. A keyinchalik esa albatta bu bemorlarga ham xirurgik amaliyot bajarishlari shart deb aytamiz. Xirurgik davo konservativ davoda ko'proq bandajlardan foydalanganlik uchun bandajlarga alohida to'xtalib o'tamiz. Bandajlar qanaqa taqilishi kerak? Bemor demak bandaj taqishdan oldin gorizontal holatni egallaydi. To'g'rilanayotgan churra ichkariga kirgizib yuborilib, bo'sh holatda darvozasi bo'shatilgandan keyin bandaj taqiladi. Bandaj taqqandan keyin bemorlar turib harakat qilish mumkin. Yotishdan oldin esa bemorda bandajni yechib qo'yish tavsiya qilinadi. Bandajlar qayerda churra joylashganiga qarab har xil bo'ladi. Oq chiziq va kindik churralarda umumiy bandajlardan foydalanilsa, shov churralarining maxsus bandajlari bo'lib, ular o'sha bemorlarga qo'l keladi. Qanday manfiy tomonlari bor bandajlarni? Bandajlar ham demak kamchiliklardan xoli emas. Bular birinchi navbatda o'sha mushak aponeuroz qavatini siqib qo'yish hisobidan qon aylanishini buzadi va atrofiyalarga, ayniqsa orqa tiklanuvchi mushakning atrofiyasi hisobidan bemorlar doimiy bel og'riqqa sabab bo'lishi mumkin, keyinchalik tanani tik tuta olmasligi mumkin. Bundan tashqari teridagi atrofik yaralar hisobidan maseratsiyalar paydo bo'lishi mumkin va darvozasini churra darvozasining keyingi eshigiga yoki bo'lmasam to'g'rilanuvchi churralarni keyinchalik to'g'rilanmay qolishiga, shu churra darvozasida biriktirish to'qimalari o'sib kirishiga sabab bo'lishi mumkin ekan. Churralarda jarrohlik amaliyotlari qanday bosqichlarda bajariladi? Albatta standart bosqichlari bu kesma kesish. Bu demak tasvirda siz ko'rib turgan chov churrasidan chov boylamiga nisbatan parallel ravishda kesma bajariladi. Keyingi bosqichda demak churra qopi atrof to'qimalardan ajratib olinadi. Yog' to'qimasidan yoki aponeurozdan ajratib olingandan keyin churra darvozasi kengaytiriladi. Churra darvozasini kengaytirishdan maqsad o'sha churra mahsulotini aniq bilib, chegarasini bilib olish va plastik qilish uchun biz darvozani kengaytirib olamiz. Ya'ni o'sha aponeurozni kesib kengaytirib olamiz. Keyingi bosqich bu o'sha qorin pardani ochish, qorin pardani ochib churra mahsulotini ichkariga kirgizib yuboramiz. Va bu yerda o'sha ortiqcha bo'shashib qolgan qorin parda ostidan bog'langandan keyin kesib tashlash tavsiya etiladi. Chunki bu keyinchalik o'sha churra paydo bo'lishining oldini olar ekan. Agar sirpanuvchi churra bo'ladigan bo'lsa, biz e'tibor qaratishimiz kerak, churra mahsulotini o'sha kesetchoq qo'yish mobaynida zararlamaslikka. Demak, keyingi bosqichi bu to'g'rilab yuborilgandan keyin qorin parda bu plastik, ya'ni mushak aponeuroz qavatini tikishdan iborat ekan. Umuman plastikalar hozirgi kunda 3 ta turga bo'linadi. Bu qadimgi plastik usullar, ya'ni tortishgan deb aytamiz, shu atrof to'qimani churra darvozasi ustidan ketirib tikish mushak aponeuroz qavatini. Hozirgi kunda undan tashqari alloplastikalardan foydalanadi, maxsus protezlardan yoki eng zamonaviy usul bu laparoskopik usullarda churralar bartaraf etiladi. Churralarni anatomik joylashuvi bo'yicha alohida to'xtalib o'tmoqchimiz. Demak, chov churralarini bilish uchun chov kanalini anatomiyasini bilishimiz kerak. Demak, chov sohasi umuman olganda bu tashqi yonbosh musht yonbosh suyagining yuqori tashqi chegarasidan to kindikkacha va undan pastki chegaralar esa pubart boylami bilan chegaralanadi. Bu yerda chov kanali joylashadi. Erkaklarda chov kanalida urug' tizimchasi o'tsa, ayollarda bajadonning yumaloq boylami joylashgan bo'ladi. Chov kanalini anatomiyasiga e'tibor beradigan bo'lsak, demak, tuzilishi 4 ta devordan tashkil topadi. Yuqori devorini tashqi ichki mushakning pastki chegaralari tashkil qilsa, oldingi devorini tashqi mushakning aponeurozi davom etib, oldingi devorini yopadi. Pastdan esa pubart boylami. Pubart boylami bu o'sha tashqi yonbosh suyagining oldingi yuqori chegarasi bilan qov suyagiga o'tkazilgan boylam, bu o'sha pubart boylami pastdan tashkil qiladi. Orqadan esa gundalang fasiya, demak, orqadan orqai devorini tashkil qilar ekan. Undan tashqari ichki va tashqi halqalari mavjud chov kanalini. Demak, chov kanalida
urf tuzunchasi yotganligi munosabatni erkaklarda ko'proq demak chov churalari uchraydi. Agar chov churrasi demak ichki halqadan mahsulotni chura mahsuloti ichki halqadan chiqib keladigan bo'lsa va chov kanalini egallab tushadigan bo'lsa bu qiyshiq chov churrasi deb aytiladi. Agar o'sha tashqi halqa yoki medial halqadan mahsulotni tashqariga chiqib qolishi bu to'g'ri chov churrasi deb aytiladi. Undan tashqari biz alohida bir e'tibor beramiz. Chov yorg'oq churalari mavjud. Ko'pincha chov yorg'oq churalari bu o'sha qiyshiq chov churalari hisobidan bo'lar ekan. Agar biz to'g'ri va qiyshiq chov churalarini farqlovchi mezonlarga e'tibor beradigan bo'lsak, uning shakllari, demak, qiyshiq chov churasi noksimon shaklda egallagan bo'lsa ko'rganda, to'g'ri chov churasi yumaloq shaklni egallagan. To'g'ri chov churasi ko'proq yosh kattalarda bo'lsa, qiyshiq chov churalari yoshlarda ko'proq uchraydi. To'g'ri chov churalari ikki tomonlama bo'ladigan bo'lsa, qiyshiq chov churalari bir tomonlama ko'proq uchrar ekan. Bundan tashqari, qiyshiq chov churalari biz aytib o'tgandek, chov yorg'oq churalariga sababchi bo'lar ekan. Bundan tashqari, biz yana bir e'tibor berib o'tadigan joyi bu, demak, chov yorg'oq churalarining orttirilgan yoki tug'ma ekanligi. Ko'pchilik bemorlardan so'raganimizda ular aytishadi, shu biz men bilganimdan beri bu churra bor. Biz farqlashimiz qiyin bo'ladi, bolaligidan, ya'ni tug'ma bormi yoki keyinchalik paydo bo'lgan. Buni farqlash faqat intraoperatsion yo'l orqali, ya'ni operatsiya vaqtida aniqlashimiz mumkin. Agar churra mahsulotida yorg'oqda yorg'oqning tuxumi churra mahsulotini, demak, ham ichak, ham tuxum tashkil qiladigan bo'lsa va ular umumiy qorin parda bilan o'ralgan bo'lsa, bu demak tug'ma bo'lib hisoblanadi. Ya'ni o'sha rivojlanish davridagi yetishmovchilik hisobidan tuxumning qorin pardan ichkarida qolib ketganligini kuzatishimiz mumkin. Orttirilgan chovoroq churalarda esa ichakni tuxumdan alohida o'rtadan qorin parda bilan chegaralanganligi faqat chura mahsulotini ichak tashkil qilganligini ko'rishimiz bilan farqlanar ekan. Chov churalarining juda ko'pligi 60% dan yuqoriligi barcha chov churalarida uchrash yuqoriligi chov churalarining alohida o'rganilishiga, ilmiy ishlar bajarilishiga sababchi bo'lgan. Nyuhus o'z davrida, demak, chov churalariga alohida tasnif berib o'tgan, demak, standart usulda biz qiyshiq to'g'ri chov yorg'oq churasi deydigan bo'lsak, Nyuhus esa alohida har biriga chov yorg'oq chov son churalariga ta'rif berib o'tgan. Demak, birinchi tip chov churalar bular qiyshiq chov churalari bo'lib, ichki halqani kengaymaganlik, ko'proq bular hozirgi kanal churalariga o'xshar ekan. Birinchi, ikkinchi tip bu qiyshiq chov churalari ichki halqani kengayishi bilan. Uchinchi tip esa uchta tipga bo'linadi. Uchinchi A tip bu to'g'ri, ya'ni tashqi halqadan chiqqan chov churalar. Uchinchi B tip qiyshiq chov yorg'oq churalar, ya'ni yorg'oqqacha bo'lgan churalar. Uchinchi C tip esa son churalari deb yuritiladi. 4-chi tipda nyuhus bo'yicha, demak, 4-chi tip bu retsidivlanishi, 4-chi A tip to'g'ri churaning retsidivlanishi, 4-chi B tip qiyshiq churaning retsidivlanishi, 4-chi C tip son churasining retsidivlanishi va 4-chi D tip aralash yoki to'g'ri yoki qiyshiq yoki son churalarning bir vaqtda retsidivlanishiga, demak, 4-chi D tip deb aytilar ekan. Chov churalarida plastika usullari, demak, biz aytib o'tgan 3 usulda bajarilishi mumkin. Birinchi bu tortilgan usul, qadimdan ishlatib kelinadi. Bu mahalliy to'qimalarni keltirib tikish bilan bajariladi. Girara spatsikukovskiy usulda kimbarovskiy choklar bilan plastika qilish bu chov kanalini oldingi devorni mustahkamlashdan iborat bo'lib, o'sha aponevroz bilan kirganda qiyshiq va to'g'ri chov to'g'ri qiyshiq mushaklar boylamga tikishga chokka olinadi va pastga pupart boylamiga keltirib mustahkamlangandan keyin ikkinchi aponevroz qavati birinchi aponevroz qavatidan dublikatura hosil qilib yakunlanadi. Buni Jiraras Patkukovskiy aniqlagan va Kimbarovskiy qo'shimcha choklar kirgizganligi uchun Jiraras Patkukovskiy usulida Kimbarov choklari bilan pastga qilish usuli deb aytiladi. Keyingi usuli bu chov kanalini orqa devorini mustahkamlash. Ko'proq yosh kattalarda bajarilgan pastemskiy usuli. Choklar, demak, urug' tizimchasini teritorios yo'q qavatga qoldirgan holatda ostidan mustahkamlab ketilgan. Kamchiligi bu usulni urug' tizimchasining keyinchalik atrofiyasiga va urug' faoliyatidagi buzilishlarga sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun yosh kattalarida qo'llanib kelingan. Keyingi usul bu Lichtenstein operatsiyasi. Bu Lichtenstein
degan olim, o'sha 80-yillarda atrofida ishlab chiqqan. Buning uchun u maxsus alloprotezdan foydalangan, chov churasini bartaraf etgandan so'ng rus tizimchasini olib turgan holatda aponeurozdan tagidan aponeurozni yoki aponeurozni ustidan setkani, ya'ni alloprotezni mustahkamlagan va Lichtenstein nomi bilan amaliyot nomlangan. Trabuco. Trabuco demak choklarsiz gernioplastika usulini tavsiya etgan. Bu o'sha ichki halqada chokanal ichki halqasiga o'zi tomonidan ishlab chiqilgan alloprotez, o'rtasi teshikcha shaklda ochilgan alloprotezni demak urug' tizimchasiga kiydirib, urug' tizimchasini ichki halqadan chiqish joyigacha bu protezni kirgizib qo'ygan va ustidan qavatlarni mustahkamlab ketgan. Bu usul trabuko usuli deb nomlanadi. Qaytalanish retsidivlanishini oldini oladi va kamroq travmatizatsiya, o'sha implantatni, alloprotezni kam miqdorda ishlatish bilan afzalligi ko'rsatib o'tiladi. Undan tashqari, demak, laparoskopik usullar hozirgi zamonaviy usullardan bo'lib hisoblanadi. Bizda laparoskopik usullarning 3-ta turi farqlanadi. Churalar plastikasida, demak, transabdominal preperitoneal usul, total extraperitoneal va IPOM usullari farqlanar ekan. Transabdominal preperitoneal usul o'z nomi bilan, demak, transabdominal qorin orqali yoki qorin bo'shlig'i orqali plastika qilish deb yuritiladi. Buning uchun laparoskop qorin bo'shlig'iga kirgiziladi, qorin bo'shlig'i taftishi o'tkaziladi. Mana bu tasvirda siz, demak, lateral yoki ichki halqaning kengayganligini kuzatilgan, ichki halqa kengaygan, chov halqasi va mana shu kengaygan darvoza halqadan, demak, chura darvozasidan 2 cm yuqorida yoysimon parietal varaq kesmasi o'tkaziladi. Yoysimon kesma o'tkazilgandan keyin parietal varaq ajratiladi va parietal varaq ustidan implantat alloprotez kirgiziladi va alloprotezni qov suyagiga va yon bosh suyagiga maxsus gernioteplar, mustahkamlovchi stepler yordamida mustahkamlanadi. Metallik maxsus steplari bor. Mustahkamlangandan so'ng implantat ostidan, demak, qaytadan parietal varaq ketirib tiklanib, tikib chiqiladi. İşte paralel yoki dikril iplardan foydalanish mumkin bo'ladi. Usulning afzalligi laparoskopik yo'lda, demak, birinchi navbatda bu qorin bo'shlig'ini taftish qilamiz. Patologiyalar ba'zi payt aniqlanib qoladi, boshqa patologiyalar yoki oldindan aniqlangan xirurgik kasalliklar bo'ladigan, deylik, o't tosh kasalligi yoki bo'lmasam kistalar mavjud bo'ladigan bo'lsa, bir vaqtni o'zida, bitta dostikni o'zida, demak, laparoskopik usulda simultan operatsiyalar. Misol qilib aytadigan bo'lsak, laparoskopik kastektomiya, laparoskopik gernioplastika amaliyotlar bir vaqtni o'zida bajarish mumkin. Bu texnik jihatdan qulaylik, bemor uchun yaxshi natijalarga olib kelishi mumkin. Keyingi operatsiya turi bu total extraperitoneal gernioplastika deb aytiladi. O'z nomiga ko'ra, demak, qorin pardadan tashqarida bajariladi. Buning uchun kindik tagidan 0.5 cm bajarilgan kesma orqali kamera kiritiladi va havo yuboriladi. Havo yuborish mobaynida, demak, parietal varaqning ustidan, demak, qolgan to'qimalar ajraladi va ishchi instrumentlar kindikdan qov suyagigacha bo'lgan chiziq bo'ylab birinchi kameradan 2-3 cm pastda ishchi instrumentlar kirgiziladi va chov sohasi ajratiladi. Ikki halqa ajratilgandan so'ng yoki tashqi halqa ajratilgandan so'ng alloprotez kiritiladi. Alloprotez endi stepler yordamida qov suyagi, yon bosh suyagi mustahkamlanadi va havo chiqazib yuborib chiqib ketiladi. Usulni afzalligi operatsiya, demak, jarrohlik amaliyoti kam vaqtni egallaydi. Qorin bo'shlig'iga kirilmasligi hisobidan infitsirlanish, qorin bo'shlig'i a'zolarini zararlanish ehtimolligi juda ham kam. Kamchiligi, demak, simultan operatsiyalar bajarishni iloji yo'q yoki qorin bo'shlig'ini a'zolarini taftish qilishni iloji yo'q bo'ladi bu yerda. Son churalari, demak, ayollarda ko'proq uchraydi. Bu o'sha kichik chanoqni kengligi hisobidan son churalarini bilish o'rganishda oldin son, demak, soha anatomiyasiga e'tibor bersak, demak,
yukarı çekerasını, son üç burçakını bu park boylama təşkil qıladı. Demek ki, son kiriş sahası bu bu yerde biz kiriş sahasıdır. Demek ki, ikide lakunanı görüşümüz mümkün. Anatomiyadan bilgənimizdik, demek ki, muskul lakunası, lakuna muskulorum ve lakuna vazorum, kon tomir lakunaları görüladı. Bu lakunların ikiye lakunar boylam ajratıp duradı. Lakunar boylam part boylamı kilip ulaşken joydan ikiye bo'lib turadi ve lakunar boylam bilan part boylamını jimbirnan boylamları birbiriga ulab turadi ve pastdan ise mushaklar chegaralab turar ekan. Ko'proq keltiruvchi yoki mashinachilar muskuli chegaralab turadi. Odatda son kanali bo'lmaydi kirish joyida, chunki bu joyda yog' to'qimalari bilan to'lgan bo'ladi. Biror bir yuklama, og'ir demak yuklamalar, homiladorliklar, qorin bosimini oshishiga sababchi bo'luvchi omillar son kanalini yuzaga kelishiga sababchi bo'lar ekan. Son kanalni bo'sh joy bu lakuna vazorumda yuzaga keladi va shu joyda demak son churrasi paydo bo'lishi mumkin. Shunga ko'ra demak son churrasi paydo bo'ladigan bo'lsa, son kanalining oldingi devorni part boylami tashkil qilsa, orqadan lakunar boylam va lateral tomondan esa son venasi tashkil qilishi mumkin ekan. Klinik jihatdan demak sonning yuqori ichki yuzasida bo'rtma paydo bo'ladi. Bu bo'rtmaning gorizontal holat ichkariga kirib ketishini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Son demak churrasi bor bemorlarda boshqa kasalliklar bilan albatta diferensial tashxis o'tkazish kerak, chunki biz aytib o'tgandek lakuna vazorumda son arteriyasi va son venasi joylashgan. Bu qon tomir patologiyalari yoki anevrizmalari ham xuddi son churrasiga o'xshab belgi berishi mumkin. Ajratish uchun esa biz ushlab ko'rganda agar son arteriyasining anevrizmasi bo'ladigan bo'lsa, pulsatsiya berishi yoki masalan dupleks tekshiruvlarda qon tomir patologiyalarini aniqlash mumkin bo'ladi. Undan tashqari, shu sohada limfa tugunlarining yuqoriligi limfa adenitlar son churrasiga o'xshab belgi berishiga sababchi bo'lar ekan. Bu ultratovush tekshiruvlarida demak, bu sohadagi limfa tugunlarining aynan kattalashganligi yoki bo'lmasa klinik jihatdan og'riq bilan, temperatura bilan kechuvchi belgilar bilan son churrasidan farqlash kerak bo'lar ekan. Son churrasi bor bemorlarda oldindan demak quyidagi usullar bo'yicha plastikalar amaliyoti bajarilgan: Ruji, Ruji Parlovich, Lokut va Sini usullarida plastikalar bajarilgan. Bu plastikalar demak atrof to'qimani keltirib tikish yoki bo'lmasam aynan son kanalini bartaraf etish, part boylamini lakunar boylamga va mahalliy mushaklarga keltirib dublikatura qilib tikishdan iborat bo'lib, Ruji va Lokut va Sinini farqlari bular do'stublar bilan farqlangan. Ruji demak demak pupart boylamdan yuqoridan o'tkazilgan kesma bilan bajarilgan bo'lsa, Lokut basseni pupart boylamdan pastdan son sohasidan o'tkazilgan kesma bilan ajratib son churrasini bartaraf qilishdan iborat bo'lgan. Undan tashqari endovizual laparoskopik yo'llar bilan son churrasini bir vaqtda bartaraf qilish mumkin ekan. Ekranga tasvirga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda lateral va medial chuqurliklar hamda son chuqurligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Qo'yilgan, o'rnatilgan laparoskopik usulda o'rnatilgan allaprotez bir vaqtning o'zida ham lateral, ham medial, ham son chuqurligini yoki bo'lmasam shu sohada paydo bo'luvchi to'g'ri qishiq son churralarini bir vaqtda yopib ketishi mumkin ekan. Va bajarilgan laparoskopik usulda bajarilgan texnika orqali bir vaqtning o'zida biz ham son churrasini ham choy churrasini bartaraf etishimiz mumkin va bu keyinchalik qaytalanmasligiga kafolat bo'la olishi mumkin bo'lar ekan. Shu yo'l bilan demak laparoskopik usul, alloplastika yoki masalan Lichtenstein operatsiyalari yoki ochiq usuldagi traditsion mahalliy to'qimalarni keltirib tikish bilan bajariladigan plastikalardan o'zining ustunligi bilan, mana shu usullar ustunligi bilan farq qilar ekan. Qorin ol devorining kirurgik anatomiyasi. Demak, qorin ol devori biz bilamiz mushak aponevroz, terostiyo qavat va teridan tashkil topadi. Eng ichkaridan demak parietal varaq o'rab turadi. Mushaklar demak fasiyalar bilan tashqari o'raladi. Demak, qorin ol devorida ko'ndalang mushak, tashqi va ichki qishiq mushaklar va ikki tomonlama to'g'ri mushaklardan tashkil topar ekan. To'g'ri mushak tashqi qishiq va ko'ndalang mushak aponevrozlari bilan o'ralib, o'rtada oq chiziqni hosil qiladi. Ya'ni aponevrozlar o'rtaga kelib, qorin o'rtasidan
oq chiziqni tashkil qilar ekan. Indikan yuqorida tashqi ishq muskul aponevrozi to'g'ri mushakni oldidan, ichki ishq mushak aponevrozi ikkiga bo'linib, orqa va oldidan ko'ndalang mushak aponevrozi orqadan o'raydigan bo'lsa, kindikdan pastda bu aponevrozlarning barchasi to'g'ri mushakni oldidan o'tib, faqatgina ko'ndalang mushak fasiyasi orqada qolar ekan. Qon bilan ta'minlanishiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu epigastral arteriyalar bilan qon bilan ta'minlanar ekan. Bundan tashqari kindik sohasida, demak, qon bilan ta'minlanishdan tashqari venalarga e'tibor beradigan bo'lsak, kindik sohasida kindik venasi ham mavjud bo'lib, bu kindik venasi qopqa venasiga quyiladi. Mana shu sohada epigastral venalar bilan kindik venalar o'rtasida partakaval anastomozlar hosil bo'ladi. Kindik halqasi eng kuchsiz zona hudud bo'lib, kindik halqasining kuchsizligi bu mushak qavatining kindik halqasida yo'qligi bilan belgilanadi. Demak, kindik churasi subyektiv jihatdan ko'rib turganingizdek, bemorning qorni ochib ko'rilganda kindik sohasidagi bo'rtma bilan namoyon bo'ladi. Kindik churasi, demak, biz ko'proq lipomalar bilan farqlashimiz kerak bo'ladi. Chunki aynan kindik lipomalari bilan kindik churalari deyarli klinik jihatdan bir xil ko'rinishga ega bo'ladi. Farqlash uchun ultratovush tekshiruvlari bizga qo'l keladi. Ya'ni shu yog' to'qimasidan iborat ekanligi, lipoma ekanligini ko'rsatib berishi mumkin bo'ladi. Yoki bo'lmasam, agar to'g'rilanuvchi churalar bo'ladigan bo'lsa, lipomalar doimiy turgan bo'ladigan bo'lsa, bemor yotqizilganda, bo'shatilganda kindik churalari ichiga kirib ketishi bilan farqlanar ekan. Undan tashqari kindik churalarini ikki turi bor. Qiyshiq va to'g'ri churalarga farqlanadi. Agar kindik halqasidan, demak, ichak yoki mahsulot teritirostiyoqotga to'g'ridan to'g'ri chiqsa, bu to'g'ri kindik churasi. Agar mahsulot, demak, atrof mushaklarga qarab kirib ketadigan bo'lsa, bu qiyshiq kindik churasi deb nomlanar ekan. O'lchamlari bo'yicha kichik, o'rta va katta kindik churalari farqlanadi. Bular, demak, chura darvozasi 5 smgacha bo'lsa, kichik, o'rta 5-10 santimetr darvozali, 10 santimetrdan yuqori bo'lgan darvozada katta kindik churalari farqlanadi. Darvozalarni, demak, ultratovush tekshiruvi yordamida biz o'lchab olishimiz mumkin bo'ladi. Kindik churasida biz quyidagicha, demak, oldingi o'tkazilgan amaliyotlar to'g'risida aytishimiz mumkin. Sapeshko-Meyo-Lexer usullari qo'llanilgan. Bular kesmasi bilan farq qilgan. Sapeshko usuli xuddi o'rta-o'rta laparotomiyaga o'xshab, bo'ylama kesma orqali bajarilgan bo'lsa, Meyo kesmasi esa avvalsimon usulda bajarilib, kindik butunlay yo'qotib yuborilgan va siz ko'rib turgandek, uzluksiz birinchi qavat choklar va aponevrozni pesmon shakldagi choklar bilan tikib bartaraf qilishgan. Bundan tashqari ko'proq yosh bolalarda qilinadigan usuli bu Lexer usuli bo'lib, bunda kesma yoysimon kesma bilan bajarilgan va aponevrozga kesetsimon choklar orqali kindik churasi bartaraf etilgan ekan. Oq chiziq churalari 3-12% umumiy churalar hisobidan bo'lib, ko'proq yoshlarda, 20-30 yoshlardagi erkaklarda ko'proq uchraydi. O'sha qorin to'g'ri mushaklar aponevrozining birlashgan joyida, demak, bu kuchsiz soha hisoblanadi. Aynan bu yerda mushak yo'q. Shuning uchun ham chura paydo bo'lishi mumkin. Normada odatda kindikdan yuqorida bu aponevroz birlashgan oq chiziqning o'lchami 1-1.5 smgacha bo'lsa, kindikdan pastda ular bitishib ketadi va 0,2-0,3 smni tashkil qilar ekan. Ko'pchilik holatlarda, demak, oq chiziq churalari birinchi diastaz bo'lib, keyinchalik churalar hosil bo'lishi mumkin. Oq chiziq churalari hosil bo'lishi uchun, demak, aponevroz 2,5 smdan keng bo'lib, bu yerda defekt paydo bo'lishi bo'lar ekan. Oq chiziqni epigastral yoki kindik usti turi eng ko'p tarqalgan bo'lib, eng ko'p kam tarqalgan bu kindik ostidagi sohasi va o'rtacha kindik atrofi oq chiziq churalari uchrab turar ekan. Shu o'rinda biz qorin to'g'ri mushaklar diastazi to'g'risida ham ma'lumot berib o'tishimiz kerak. Qorin to'g'ri mushaklari diastazi bu nima? Bu, demak, o'rta chiziq linea alban yoki shu joydagi aponevroz 3 smdan yuqoriga kengayishi yoki to'g'ri mushaklarning ajralishi qochib ketishi deb ta'rif beriladi. Oq chiziq churalar va diastazlar, demak, qanday aniqlashimiz mumkin? Bemor yotqizgan holatda bemorni boshini oldinga ko'taramiz.
bemorga kuchanish buyuramiz. Bunda biz qorin yuzasi bo'ylab bo'rtib chiqqan o'zgarishni aniqlaymiz. Endi bu diastazmi yoki oqsiz churasimi aniqlash uchun, demak differentsiatsiya qilish uchun biz chura darvozasini topib olishimiz kerak. Agar paypaslab ko'rganimizdan chura darvozasi mavjud bo'lsa, demak aponevrozda yirtiq yoki defekt bo'ladigan bo'lsa, unda biz oqsiz churasi deymiz. Agar chura darvozasi mavjud bo'lmasa, faqat aponevrozni bo'shash hisobidan yuzaga kelgan bo'lsa, unda biz diastaz deb aytamiz. Diastaz bu ko'proq homiladorlikdan keyingi davrda ko'p tez muddatda homilador qayta-qayta homilador bo'lishlarda ko'proq kuzatilar ekan. Diastazni demak bir necha bosqichlari bo'lib, demak birinchi darajasi bu 5 santimetrgacha kengayishi. Shu aponevrozni oqsizligi. 8 santimetrgacha kengayib qolishini ikkinchi daraja va undan yuqori kengayishini biz 3-chi darajali diastaz deb nomlar ekanmiz. Amaliyotdan keyingi churalar. Demak, o'z nomiga ko'ra, demak, bajarilgan biror bir qorin devoridagi bajarilgan amaliyot laparotomiyalar yoki bo'lmasa diakon Volkovich kesmalari, boshqa Fyodorov kesmalari bo'yicha bajarilgan amaliyotdan keyingi chandiqlarda, chandiq bor joyda hosil bo'ladigan churalarni biz amaliyotdan keyingi churalar deb aytamiz. Ularni demak bir necha turlari farqlar ekan. Kichik amaliyotdan keyingi churalar bu chura darvozasi 5 santimetrgacha bo'lib, qorin old devor shaklini o'zgartirmas. Ko'rganimizda qorin old devor o'zgarmagan, o'lchami darvozan 5 santimetr. Agar u qorinning ma'lum bir sohasini egallagan va bo'rtib chiqqan ko'rinishda darvozasi 5-10 santimetrgacha bo'ladigan bo'lsa, bu o'rta churalar deb aytiladi. Katta amaliyotdan keyingi churalar bu darvozasi 10-15 santimetr bo'lib, qorin shaklini birmuncha o'zgartirgan bo'lar ekan. Gigant churalar esa qorinning o'rnida bir necha katta bo'rtma shaklida to'liq qorin oldi devorini shaklini o'zgartirib yuborgan va demak, chura darvozasini o'lchami 15 santimetrdan yuqori bo'lsa, biz gigant churalar deb nomlar ekanmiz. Hozirgi kunda tasniflashda gerniologlar, Yevropa gerniologlari jamiyatining taklif etgan o'sha Madrid klassifikatsiyasi bo'lib, Madridda bu klassifikatsiya tavsiya etilgan 2017 yil buni modifikatsiyasi ishlab chiqilgan. U quyidagicha nomlanadi, SVR deb nomlanadi, ya'ni birinchi harflardan nomlangan. S bu churaning joylashuvi bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, V W bu chura darvozasining kengligi va R esa retsidivlar soni bo'yicha tasniflanadi. E'tibor beradigan bo'lsak, agar o'rta churalar bo'ladigan bo'lsa, bu M nomli M deb nomlanadi. M1 kindik usti, M2 kindik atrofi, M3 kindik osti, M4 esa qovusti joylashuvi bo'ladigan bo'lsa, yon sohalarda joylashgan churalar L deb aytiladi. Qovurg'a ostida L1, ko'ndalang joylashgan L2, yonbosh sohalarda L3 va bel sohasida bo'ladigan bo'lsa, bu L4 deb nomlanadi. Va ularning aralash kelishini ML churalar deb aytiladi. Chura darvozasi kengligi 5 santimetrgacha bo'lsa, WB1, 5-10 santimetr WB2, 10-15 santimetr WB3 va 15 santimetrdan yuqori bo'ladigan bo'lsa, katta bo'ladigan bo'lsa, bu WB4 deb nomlanar ekan. Retsidivlar agar mavjud bo'lmasa, birlamchi chura bo'ladigan bo'lsa, R0. Agar qaytalangan birlamchi retsidiv chura R1, ikkilamchi ikkinchi marta qaytalangan R2 va uchinchi marta qaytalansa R3 deb nomlanar ekan. Misol tariqasida keltiradigan bo'lsak, S, M1, L2, W2, R1 tashxisi qo'yilgan bo'lsa, bu nimadan dalolat beradi? Demak, kindik usti ko'ndalang churasi, chura darvozasining o'lchami 5-10 santimetr va birlamchi qaytalangan chura deb aytar ekanmiz. Ventral churalar va to'g'ri mushak diastazlarida quyidagi plastikalar bajariladi. Demak, tortilgan usulda qanaqa plastikalar bajarilgan? Bu Vaznesenskiy usulda, ya'ni chura kesish va qorin devorini to'liq ochgandan keyin aponevroz qavati birlamchi uzluksiz choklar bilan va ikkilamchi uzlukli birlamchi uzluksiz alohida ikkilamchi uzluksiz choklar bilan qayta, demak, dublikaturalar bajarilgan aponevroz. Bundan tashqari Champagnier yoki ekstraperitoneal usul bu, demak, qorin bo'shlig'iga kirmasdan aponevroz
o'zini alohida birlamchi va ikkilamchi choklar bilan dublikatura qilib bajarilgan. Ko'proq bu usul diastazlarda va asoratlanmagan oqsil suratchuralarda qo'llanilgan ekan. Hozirgi alloplastikalar, demak, qo'llaniladigan alloplastikalarni bir necha turlariga bo'lib o'rganiladi, bir necha turlari bo'yicha demak plastikalar bajarilar ekan. Pintral churalarda alloplastikalarning 3ta turi bajariladi. Onlay usuli, inlay usuli, sublay usullarda bajariladi. Onlay o'z nomiga ko'ra ustida yotibdi degan ma'noni beradi. Demak, biz aponeurozni tikkandan keyin ustidan alloprotezni qo'yib mustahkamlab chiqar ekanmiz. Bu usulning kamchiligi, demak, ko'pchilik holatlarda alloprotez ostida suyuqlik yig'ilishi yoki qon mahsulotlari yoki bo'lmasam eksudat yig'ilib qolishini kuzatiladi. Sublay usul sub o'z nomiga ko'ra ostida yotdi degan ma'noni beradi. Bu o'sha mushak aponeuroz qavatini ostidan qo'yiladi. Ya'ni ko'prikchasiz va ko'prikchali usulda tasvirda ko'rib turgan usullaringizda qo'yiladi. Bunda demak parietal varaq keltirib tikilgandan keyin bu implantat joylashtiriladi va uning ustidan mushak aponeuroz qavati tikib ketiladi. Usulning afzalligi bu parietal varaqni surilish xususiyatining yuqori hisobidan suyuqlik yig'ilmasligi bilan afzallik qilsa, kamchiligi doimo ham demak parietal varaq mavjud bo'lmaydi. Qaysiki o'sha retsidivlarda katta bajarilgan amaliyotlardan keyin parietal varaqni yuqori varaqlarga qo'shilib gips yopishib ketilishi hisobidan uni ajratish imkoniyati bo'lmaydi va sablay usulda plastika qilish imkoniyati mavjud bo'lmasa. Yuqori ko'plab katta miqdordagi defektlar qorin oldi devorida yoki bo'lmasam bir necha martalab retsidivlanishi bu mushak aponeuroz qavatining defektning yuqoriligi va ularni keltirib tikib bo'lmasligiga sabab bo'ladi. Bunday holatlarda biz inlay usulda plastika qilamiz. Ya'ni implantat ketirib o'sha qorin parda o'rnini bosib atrof mushak to'qimalariga ketirib tikiladi va buning ustidan atrof mushak va aponeuroz qavati keltirib tikilmaydi va bu implantat o'sha qorin old devorining mushak aponeuroz qavatining o'rnini egallaydi. Inlay deyishdan maqsad in ichida yotibdi degan ma'noni beradi. Qorin old devori churalarida kindik churalar, ventral churalarning barcha turlari, ba'zi amaliyotdan keyingi yengil formadagi churalarda demak IPOM usulidan foydalanar ekan. IPOM tarjima qilganda intraperitoneal only mesh ni so'zlarni birinchi harflari olingan, ya'ni intraperitoneal qorin parda qorin ichidan demak alloprotez qo'yish ma'nosini beradi. Buning uchun biz demak qorin yon sohasini qovurg'a osti va yonbosh suyagiga qarab chiziq o'tkazamiz va bu shu chiziqni uchga bo'lgan holatda kamera va ishchi instrumentlarni shu sohadan kirgizib mana bu tasvirda siz ko'rib turgan o'sha kindik churasi yoki amaliyotdan keyingi churalarda demak alloprotezni qorin pardani ajratmasdan qorin pardani ustidan ichkaridan qo'yib ketiladi. Savol tug'ilishi mumkin, alloprotez ichaklarga yoki charvini ishqalanishiga yoki defektlar paydo bo'lishiga keyinchalik boshqa bir asoratlariga olib kelmasligi mumkinmi degan savol tug'ilishi mumkin. Hozirgi kunda demak alloprotezlarni maxsus 200 ali alloprotezlar ishlab chiqilgan, ya'ni dori bilan qoplangan alloprotezlar deb aytiladi. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, bu yerda visceral side, ya'ni ichki tomon deb yozilgan. Bu demak to'liq qorin parda xususiyatini egallagan va bu yerda o'sha ichaklarni va charvini zararlanish ehtimolligi kam bo'ladi va bu qo'rqmasdan bu alloprotezni ichkaridan mustahkamlab ketish mumkin bo'ladi. Hozirgi kunda Da Vinci apparatlari, ya'ni robotoxirurgiya rivojlanib boryapti. Buning afzalligi o'sha xirurg tashqaridan turgan holatda endoskopik instrument qo'lchalarini 180 gradus, 360 gradusgacha harakatlantira olishi mumkin, ya'ni qo'l vazifasini to'liq bajara oladi ichkarida. Shu bilan oddiy laparoskoplardan afzallik qiladi. Hozirgi kunda mana shu robototexnika yordamida ham laparoskopik gernioplastika amaliyotlari bajarilmoqda. Churalarni quyidagi, demak, asoratlari mavjud ekan.
to'g'rilanmaslik, yallig'lanish, qisilish hamda koprostaz asoratlari hozirgi kunda ma'lum bizga. Eng ko'p uchraydigan bu churalarning qisilish asorati bo'lib, bu zudlik bilan yoki shoshilinch ravishda jarrohlik amaliyotini talab qiladi. Chunki asorat yuqori. Churalar qisilishining ikkita turi farqlanadi: elastik va najastik qisilish. Elastik qisilishga biz tushuntirib o'tishimiz mumkin. Demak, qorin ichki bosimining birdaniga oshishi hisobidan darvoza orqali bir qancha a'zoni, bir qancha qismini birdaniga, demak, deroq yoqqa chiqib qoladi va birdaniga paydo bo'lgan manfiy bosim orqali chura darvozasi birdaniga qisqaradi va qolgan mahsulotlar ichkariga kira olmay qoladi. Mana bu elastik qisilish deb aytamiz. Yoki najaslik qisilish. Chura mahsuloti ichak tashkil qilganda, demak, najas bir tomondan keltiruvchi qismdan kelib tashqariga chiqib, uni keltiruvchi qismini o'zi bo'g'ib qo'yadi. Natijada u keltiruvchi qism keta olmaydi, najas esa bu yerda chiroq mahsulotini tashkil qiladi va qisilish paydo bo'ladi. Retrograd yoki double V simon qisilish eng xavfli qisilishlardan turi bo'lib, hajm jihatini katta hajmni egallaydi. Demak, 2-3 keltiruvchi ketuvchi qismlar mana tasvirda ko'rib turibsiz, ko'rishingiz mumkin. Bu esa ichakni bir necha metr qismini chura mahsulotida qisilib qolishiga sababchi bo'ladi va bu agar chura mahsulot a'zosi hayotga noloyiq bo'ladigan bo'lsa, katta qismini rezeksiya qilishga, kesib olib tashlashga sababchi bo'lar ekan. Richter qisilishi. Richter qisilishi bu ichak devorini bir qismini qisilib qolish. Richter qisilishi klinik jihatdan juda ham kam namoyon bo'ladi. Deylik, ichak faoliyati to'liq bajarilib turadi, gaz kelishida muammolar bo'lmaydi, faqat og'riq kuzatilishi mumkin. Aniqlash juda ham texnik jihatdan qiyin bo'ladi. Undan tashqari xavfliligi, demak, biz o'tkazib yuboradigan bo'lsak, bu o'sha qisilib qolgan devorni chirishi yoki ochilib qolishi, keyinchalik bu ochilgan ichakni ichkariga to'g'rilanib ketishi yoki yiring mahsulotni ichkariga kirib ketishi hisobidan axlatli yoki yiringli peritonitlarga olib kelishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun ham Richter qisilishi juda ham murakkab va aniqlash texnik jihatdan juda ham qiyin qisilishlardan biri bo'lib hisoblanadi. Qisilgan churrani qanday belgilari mavjud? Umuman olganda, biz bemorlardan anamnez yig'ganimizda ular o'sha qisilishni to'liq namoyon qilib berishadi. Demak, ilgari to'g'rilanib turgan, ichkariga kirib turgan bo'rtmani biror bir yuklama yoki kuchanish paytida tashqariga chiqib, umuman ichkariga kirmay qolishi, shu sohada kuchli og'riq paydo bo'lishi, shu sohada taranglashish, bo'rtma paydo bo'lishi bilan namoyon bo'lar ekan. Va biz ko'rganimizda shu sohada yo'tal turtkisi belgisini manfiyligi kuzatishimiz mumkin. Chunki chura darvozasi to'liq yopiq. Bu yerda bosimni tashqariga chiqarishni iloji bo'lmay qoladi. Qisilgan churada operatsiyalar bosqichlari quyidagicha bajariladi. Xuddi standart usul kabi, demak, chura bo'rtmasi ustidan kesib ajratib olinadi. Asosiy e'tibor beradigan jihati bu chura mahsulotini taftish qilish. Chunki qisilgan vaqtni qancha davomiyligi bu chura mahsulotining hayotga loyiqlik holatini yo'qotib borishi bilan kechadi. Shuning uchun ham biz albatta plastikadan oldin hayotga loyiq yoki noloyiqligini belgilab olamiz va keyingi xirurgik taktikani belgilashimiz kerak bo'ladi. Hayotga loyiqligini aniqlashni bir necha sinamalarni bajarishimiz mumkin. Buning uchun novokainlik sinama. Novokain o'sha ichak tutqichiga yuboriladi va bu qon tomirlarining kengayishiga, ichak faoliyatining tiklanishiga sababchi bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa mexanik ta'sirlab ko'rganimizda peristaltikani kuzatishimiz yoki issiq kompress qilib shu sohaga qo'yganimizda qon kelishini kuchaytirish hisobidan ishemiyani erta bartaraf bo'lishi va hayot faoliyatini tiklanishi yoki hayot faoliyatini loyiq noloyiqligini aniqlab olishimizga imkoniyat yaratadi. Demak, biz hayotga loyiqlik belgilarini aniqlashimiz quyidagilardan iborat. Demak, ichak tutqichi arteriyalarini pulsatsiyalarini, ichak rangini, demak, pushti rang odatda rang ekanligini va undan tashqari peristaltika mavjudligi bu ichak hayotga loyiqligini bizga namoyon qiladi. Demak, mana bu holatlarda bizda e'tibor beradigan bo'lsak, ichak hayotga noloyiq. Demak, peristaltika mavjud emas, rangi qo'ng'ir, bo'g'iq rangga kirib olgan va peristaltika pulsatsiyalari aniqlanmaydi. Bunaqa holatda biz
bemorda demek ichakni yoki o'sha chura mahsulotini rezeksiya qilishimizga to'g'ri keladi. Qisilgan churalarda demak quyidagi tartibda demak ajratib boramiz. Chura qopini demak atrof to'qimalardan ajratdik. Chura qopini parital varaqni kesish yo'li bilan chura mahsulotini ajratib olamiz. Chura mahsulotini ajratganimizdan keyin ushlab turgan holatda chura darvozasini kengaytiramiz. Chunki a'zo ichkariga kirib ketib qolmasligi kerak. Va e'tibor berganingizdek, demak, a'zo hayotga noloyiq bu yerda chura mahsuloti ichak. Shuning uchun, demak, biz rezeksiya amaliyotini bajaramiz. Rezeksiya amaliyotini bajarishda e'tiborli jihati bu keluvchi va ketuvchi qismlarning qancha masofada kesilishi. Keluvchi qism 40 santimetrgacha, ya'ni ko'proq distansiyada kesilar ekan, ketuvchi qism 20 santimetrgacha kesib olib tashlash mumkin ekan. Kuch ishlatib yoki mustaqil qisilgan churani to'g'rilash mumkin emas. Chunki a'zo faoliyati, qisilgan a'zoning hayotiy faoliyati haqida bizga ma'lumot yo'q bo'lganligi uchun buni to'g'rilab yuborish bemor hayotiga katta xavf tug'dirishi mumkin bo'ladi. Chunki qisilgan a'zo, demak, mana biz ko'rib turganimizdek, gangrenaga uchragan yoki perforatsiya yuzaga kelgan bo'lishi mumkin. Biz to'g'rilab yuborganda bemorda yiringli yoki axlatli peritonitlarni yuzaga kelishiga sababchi bo'lishi mumkin bo'ladi. Churalarning yangi bir asorati bu yallig'lanish asorati. Chura qopini infeksiyalanishi. Ichkaridan, demak, churani qisilishi yoki chura mahsulotining o'tkir appendit chuvalchangsimon o'simta tashkil qilib, uning yallig'lanishi yoki o'tkir appendit chaqirishi, mikel divertikuli bo'lib, divertikulitlar paydo bo'lishi chura mahsulotida tashqaridan teri yallig'lanishi, teri atrofida o'sha chura atrofidagi yumshoq to'qimadagi yiringli yallig'lanishlar, frunkullar, karbunkullar, terilarning materatsiyalari yallig'lanishiga sababchi bo'lishi mumkin ekan churalar. Keyingi bir asoratlardan biri bu to'g'rilanmaslik. To'g'rilanmasligining sababi doimiy, demak, ishqalanish. Chura mahsulotini chura darvozasidan ishqalan tashqariga kirib chiqib o'rish hisobidan biriktiruvchi to'qima paydo bo'lib, o'sib, uni ushlab qoladi va a'zoni ichkariga kirishiga to'sqinlik qiladi. Bu, demak, to'g'rilanmasligiga sababchi bo'lar ekan. Biz tasvirda ko'rib turgandik, demak, amaliyotdan keyingi, demak, mana bu yon tasvir, old tasvir to'g'rilanmaydigan bo'rtib chiqqan churani ko'rib turibmiz. Keyingi tasvirda chura to'g'rilanmaydigan churadan tashqari osilgan qorin sindromini ko'rib turibmiz. Bunaqa holatlarda biz chura kesishdan tashqari bemorda abdominoplastika, ya'ni qorinni bir necha qismlarini, old devorni olib tashlash amaliyotlarini bajarib, bemorlarni davolashimiz kerak bo'ladi. Keyingi asoratlardan biri bu koprostaz. O'z nomi bilan kopro najas, demak staz turib qolishi. Demak, chura mahsuloti ko'pincha holatlarda aytib o'tganimizdek, ichaklar tashkil qiladigan bo'lsa, bu yerda demak najasni turib qolishi, yura olmaslik koprostazlariga sabab bo'ladi. Koprostazga olib keluvchi omillar bu churani to'g'rilanmaslik asoratining mavjudligi. Bemordagi kam harakat va ko'p to'yib ovqatlanish bu koprostazga sabab bo'ladi. Ko'proq kimlarda uchraydi? Semiz, keksa yoshdagi, demak harakati kam bo'lgan odamlar va chov churasi bor erkaklarda, kindik churasi bor ayollarda statistik ma'lumotlarga ko'ra ko'proq koprostazlar uchrar ekan. Koprostazni davolashda, demak, yo'g'on ichakni o'z ichidagi mahsulotdan bo'shatishdan iborat. Buning uchun biz, demak, to'g'rilanuvchi churalarni churani to'g'rilagan holatda ushlash, to'g'rilanmasligini oldini olish kerak. Erta muddatda amaliyotlar bajarish. Gipertonik kichik huknalar yoki glitserinlar qo'yish ichak mahsulotlarining chiqib ketishiga va koprostazni bartaraf bo'lishiga olib kelishi mumkin. Albatta, peroral yoki parenteral, demak, bemorlarga ichni yuritadigan dorilarni qabul qilmaslikni tavsiya qiladi. Bunaqa dorilar qabul qilish peristaltikani kuchaytirish hisobidan og'riqlarni kuchli bo'lishiga bemorlarda olib kelishi mumkin. Shuning uchun bularni buyurish man etiladi. Demak, umuman chura asoratlarini oldini olish uchun churasi bor bemorlarni imkon qadar erta muddatda rejali amaliyotlarga olib borish kerak, rejali amaliyotlarni bajarish kerak bo'ladi va bu asoratlarni profilaktikasiga
asosiy yo'li hisoblanadi. Umuman genealogiyada zamonaviy xirurgiyani o'rni haqida alohida aytib o'tmoqchimiz. Demak, genealogiyada individual genoplastika asoratlanmagan churalarni rejali plastikasida o'zining kam asoratlanishi. Odatda aytib o'tdik, 30%gacha traditsion usullardan keyin asoratlanish kuzatilgan. Individual genealogiya bu asoratlarni 1-3%gacha kamaytirishi mumkinligi bilan ustuvor hisoblanadi va afzal hisoblanadi. Ayniqsa retsidivlangan chov son churalarda laparoskopik usul dunyo standartlari bo'yicha tanlov usul hisoblanadi. Chunki bir vaqtning o'zida diagnostika, ya'ni kelib chiqishiga, qaytalanishiga, retsidivlanishiga sababni aniqlash uchun imkon yaratar ekan. Shu bilan bir qatorda jarrohni laparoskopik usul endokirurgik bilimini va tajribasi yuqori bo'lishini talab etadi. Hozirgi kunda asoratlanishning ba'zi turlarida to'g'rilanmaslik hamda qisilishning erta muddatlarda adabiyotlarda yozilishi 2 soatgacha bo'lgan muddatlarda laparoskopik usul bilan diagnostika va amaliyotlar bajarish mumkin. Undan tashqari qorin churalarining ba'zi usullari, demak, chov son, kindik churalari, ventral churalar, oq chiziq churalar diastazlarida laparoskopik usulda bartaraf etish bemor uchun ancha reabilitatsiyasi uchun tez muddatda o'ziga kelishi uchun hayot faoliyatini tezroq tiklanishi uchun eng ma'qul usullardan biri bo'lib hisoblanar ekan. Umumiy amaliyot shifokorini genealogiyada o'rni, demak, asosiy bu o'sha yosh bolalarda bo'ladigan bo'lsa, ularning gigiyenasiga, ovqatlanishiga, ichini o'z vaqtida kelishiga, ya'ni kuchalmasligi, kuchi yig'lamasligiga sabab bo'luvchi, demak, holatlariga e'tibor qaratish kerak. Ko'proq o'sha odamlardagi sog'lom turmush tarziga rioya qilishlariga, sport bilan shug'ullanishga, mushak aponeuroz qavatini baquvvat bo'lishi uchun harakat qilishlariga tavsiya berish kerak. Bundan tashqari ortiqcha tana vazni ham o'sha bemorlarda yoki bo'lmasam birdaniga tez ozishni, kuchli parhezlarni rioya qilishlarini ham bu umumiy amaliyot shifokorlari nazorat qilib borishlari kerak. Og'ir mehnat bilan ishlovchilarda o'sha jismoniy holatiga qarab ish taklif qilish, uni tavsiya qilish kerak. O'sha o'zini holatdan kelib chiqqan holatda yuklamalarni tavsiya qilish kerak. Chura bilan bemorlarni erta aniqlanishi, ularni asoratlarini oldini olish uchun albatta jarrohlik amaliyotlariga yuborish va jarrohlik amaliyotlari taklif qilinishi kerak. E'tiboringiz uchun rahmat.